Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, dehqonlar, mirishkorlar. Mana bunday ixtirolarni yasaydigan ustalarimizni axtarib topdik. Mana hozirgi kunda mata blokimizda motoridan mini traktor yasalgan. Bu traktorimiz ko'rib turganingizdek rollari beladan bukiladi. G'ildirak emas, beladan. Bu degani yerlarimizda juda oson buriladi, nihoyatda osonlik bilan harakatlanadi. Rol gidravlika, bitta qo'lda o'zida bemalol boshqarish imkoniyati bor. Videolarimizdan yiroqlashmaysizlar, hozir mana shu traktorlarimizni, bundan tashqari yana boshqa traktorlarimizni obzorini qilib, o'sha ish olib borayotgan joylardan ham sizlarga ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Like tugmalarini bosishni unutmanglar. Hala aziz obunachilar, ko'rib turganimizdek, bu yerda o'sha mini traktorlar, ya'ni qo'l bola usulda ixtiro qilib yasalgan. Mana bu kichik traktorimizni motori, mata blokda motori bo'ladi. Bu ham o'sha ot kuchi ozroq, rasxodi ozroq hisoblanadi. Narigi kattaroq traktorimizni motori Jiguli mashinalarini motori, ya'ni 06 mashinalarimizni motori. Hozir Turdal akamiz bilan mana shu ikkala traktorimizni yaralishi haqida, quvvatlari, rasxodlari haqida bir tushunarli ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Turdal aka. Alaykum assalom. Barcha yaxshimi aka? Sizlarga rivojini bersin. Mana bunday qilayotgan ixtirolaringiz juda chiroyli. Xalqimizga nafi tegadigan texnikalar bo'pti. Bu traktorlarimizni bir qanday turtki bo'ldi bularni yasalishiga? Kimlar bir iltimosi bilan yoki bir o'zingizdan chiqdimi bu g'oyalar? Shularni ozgina aytib o'tsak. Bular hozirgi kunlarda teplitsa, bog'lar uchun mini traktorlar hozir shu 3 xil turdagi traktorlar yasalyapti. Bu birinchi yasalish holat endi bitdi. Endi yasab ko'rdik buni. Effekti yaxshi. Bunisi Jiguli motor, Jiguli korovka, 52 korovka, zadni moslar wheels. Wheels-ni zadni moslari. Bu ham birinchi yasalishi. Bu ikkalasi ham birinchi qo'l, demak, birinchi hali sotuvga chiqqani yo'q, buni kopiyalari yo'q hali. Effekti yaxshi. Hozir birinchi bo'lim mana kichkina traktorimizdan boshlaydigan bo'lsak, buni hozir ko'rib turibmiz, burilish moslamasi, ya'ni o'sha beladan burilyapti. Alohida holatda. Ya'ni bu ham o'sha yerlarga kirganda ancha qulayliklarga ega bu ham. Bular o'sha vidushiyligini hisobiga beladan burilayotgan bo'lgan. Turo balon harakatlanadi. Turolar balonlarimiz harakatlanadi, quvvati demak o'shanga yarasha. Hozir rasxodlarimizga keladigan bo'lsak, bu mata blok motorimiz rasxodi qancha bo'lyapti bularni? 10 sotli xo'jalikda chizilida og'dargani 1 litr benzin rasxod qildi. 1 litr benzin bilan 10 sotlikda chizillab berdi. Ot kuchi qancha bo'lyapti bularni? Ot kuchi o'sha mata blok holatidan ortiq. Qo'shimcha 2 ta reduktor borligini hisobiga. Ortiq. Kuchik nimasi kuchaytirildi, demak. Quvvat kuchaytirildi. Ularimizda materiallarga keladigan bo'lsa, shveller material asosiy ramalarimiz. Shvellerdan yasalgan. Og'ir qilish uchun shu relis qo'yilgan. Relis qo'yilgan orqasiga, demak, orqa tomonimizni og'irroq qilishimiz uchun. Balonlarimiz balonlar Moskvich balon. Moskvich 13 balonlar. Zadni mos Moskvich. Olda orqa Moskvich. Orqa tushirib ko'tarishlar ruchnoy. Ruchnoy. Yo moslama qilib olingan. Bularga hozir nimalar ulashimiz mumkin? Bunga pli ulash mumkin, chizil ulash mumkin, prsep tortadi. Prsep tortadi. Tushunarli. Demak, hozir bu videolarimizni chiqarganimizdan keyin sizga xudo xolasi telefon nomeringizni qo'yamiz. Mana shunday traktorlarga qiziqish bildirayotgan obunachilarimiz sizga telefon qiladi. Yasab berish imkoniyati bor. Albatta. Hozir birinchi qo'l bo'lganligi uchun ancha qaytgan nima-nima ketishlarini bilib oldingiz. Endi ikkinchisi yana ham tezroq bitadi. Xudo xolasi. Ikkinchi traktorimizga keladigan bo'lsak, bular Jiguli motor deyildi. Quvvati o'ziga yarasha buni ham. Bu faqat orqa tortadi bunda. Bunda orqa tortadi. Quvvat o'ta baland. Nihoyatda past skorlar ham bor bunda. Demak, ikkita korobka qo'yilganlik hisobiga. Birinchi korobkamiz tezlik uchun. Tezlik uchun, bu quvvatni oshirish uchun yerda ishlaydiganlari bu. 70-80 tezlikka ham chiqaveradi. Bu menimcha propan balon. Propan. Propanda yuradi. Arqa holatlari. Bunga ham o'sha qancha qo'shimcha narsalar bo'lsa, qo'shib ulashimiz xizmatini qilish mumkin. Chizil, palik, prsep ulash mumkin.
Hazır zadni mus ne demek ediz bunu ki ne? Wheels. Wheels de zadni musa, arkası. Aldı da yok. Aldı fakat uzun ne mesela. Bunlar kendi nemelerden tirilgen mi ya kol nesli noldan yenge tikilendi mi bunlar? Bu noldan tikilendi. Hamma joyu şu cicet çakılıp yığıp op gip yasagamız bunu. Hı-hı. Bu hazır rasxotimiz qana bo'lyapti endi Jiguli motoriga bunu. O'sha Jiguli qanday bo'lsa o'sha holat. O'sha holat. Yer ichida endi kuchlanishini hisobiga oshiqroq bo'lar bu. Bo'lishi mumkin. Hali past skorda yurganligi hisobiga. Oldi tomonini ko'rsatib beramiz. Bularga endi nom berdingizmi? Yoki mana O'zbekistonimizning bayrog'ini topshirib qo'yibsiz. Endi to'liq bitsa nom beramiz. Bitsa nom beriladi bularga. Arqaga sabr degan nakleyka, oldida O'zbekiston bayrog'i. Yaxshi. Bu sir bo'lmasa qancha muddatda bitdi endi bu? Bu bir 3 oy muddatda bitdi. Endi orada jiccha-jiccha qilib uringanmiz. To'liq mukammal shunga yopishib uringanmiz yo'q. Ha, demak, orada boshqa ishlar bilan ham shug'ullanib, qo'l bo'shaganda ora-orada bitirib 3 oyda tiklandi. Nariga traktorimizchi? Nariga 1 haftada tiklandi u. 1 haftada tayyor bo'ldi bu. Ha. Demak, tez muddatlarda yetkazib berish imkoni bo'lar ekan obunachilarimizga. Hozir bir turgan joylarimizda bir aytib o'tsak manzilimizda. Manzil Azimobod qishlog'i. Qo'qon Farg'ona yo'nalishida yangi traktorchalar sotiladi. Adres Ashet. Mo'jjal o'sha joy. Mo'jjal o'sha. Bo'lmasam hozir bu traktorlarimizni bir tashqariga olib chiqib yurgizib, bir imkoniyatlarini sinab ko'rsak. Albatta. Aziz obunachilar, videolarimizga yorug'lashmaysizlar. Hozir bularda bir o'zimizdan bir minib ko'ramiz. Bir o'sha yerda ichida qanday harakatlanyapti shularni ham bir ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Hozir mana bu traktorlarimizga bir ko'zim tushib turibdi. Bular qanday? Bular. Bu traktorlar bir 7 yil, 8 yildan beri yasaladi. Hozir bularda soni mana shu Farg'ona rayonida bir 25 taga yaqin bo'lib qoldi bular. Demak 7 yil 8 yildan beri mana shunday traktorlar yasab kelyapsizlar. Bularning effekti zo'r o'shaning uchun qashdi bular soni 25 taga yetdi. Bu qanday hozir menimcha kichkinalashtirilgan ekanda oddiy traktorlarimizni. Shunday o'zimizni 28lar. Shuni har tomonlama qisqartirilgan. Bog'larga, teplitsalarga moslangan traktorlar bular. Quvvat o'sha. Quvvat undan ortiq, 28 holatidan quvvat ortiq. Balon kichinalashganini hisobiga quvvati ortiq. Motor o'sha o'zini motori. Motor, korovka o'sha o'zini holati. Hozir mana ikkita tayyor bo'lyapti ekan bu. Ikkita hozir baravar ketyapti. Buni ham bitgani bor, ha? Bitgan holatlari bor. Buni ham bir ko'rsatib o'tamiz. Mana aziz obunachilar, hozir ko'p gapirib o'tirmaymiz-da, mana shu traktorlarimizni ishlash jarayoniga sizlarga taklif qilaman. Videolarimizdan albatta yiroqlashmanglar, o'sha like tugmalarini bosish esdan chiqmasin.
etken halatı işçerayonge hazır tayyar işlep durgen teknikamız maşı. Bu teknikamızı zapçasları orzon, hem sirof, hem hazırgı bağlarga maslengen traktörlerden bunlar ota bakuatlıgı bakuat. Çizil, pelik, pırsip, katta pırsip tatış hususiyatı gəm yege bunlar. Demek katta traktörümüzde kiçiğine alıştırılgın var ya. Şu, kiçiğine kılıngan kolos. Kuvvet bunlardan 28 halatıdan balad bunlardı kuvveti. Bu masam ağzı bu traktörümüzde ama şu iş cereyanıdan. İş cereyanını kuruyemiz. Bu katrolü, bolca katrolü.